Innovatsiya, moslashuvchanlik va baham ko'rish. Pandemiya tufayli yer muvozanatga yetgani va tabiatga yaqinlashishimiz kerakligini angladik. Shaharlarda yer tanqis, lekin Parijdagi Paris Expo Porte de Versailles nomli binoda dunyodagi eng yirik tom usti fermasi qurilmoqda. U yakuniga yetganda hajmi qariyb 2 futbol stadioniga teng bo'ladi. Parijda bu fermaga 3 xil ehtiyoj bor. Atrof muhit uchun, odamlarga sog'lom ovqatlanishni o'rgatish va mahalla hissini uyg'otish uchun. Loyiha muallifi Agripolis nomli kompaniya. U tekis tomlar va shahardagi tashlandiq yerlarni o'simliklar bilan to'ldiradi. Parijda nimadir ekish uchun joy topish qiyin, shu sabab bu loyiha o'ta muhim. Menimcha, borgan sari ko'p odamlar bu kabi loyihalarga qo'shiladi. Vertikal bog'dorchilik usuliga ko'ra, mana bunday ichi bo'm-bo'sh ustunlar bo'ylab organik o'g'itlar bilan boyitilgan suv uzatiladi. Bu degani tuproq yo pestitsidga hojat yo'q, suv ham kamroq sarflanadi. Bu pandemiya tufayli yer global muvozanatga ega ekani va har qanday o'zgarish juda katta oqibatlarga yetaklashi mumkinligini angladik. Bu kabi joy biz uchun juda muhim, chunki u katta shaharlar ahli va yerni qayta birlashtiradi. Bu firma mahalliy do'kon va mehmonxonalarga meva va sabzavotlarni yetkazib berishni maqsad qilgan. U yerda hatto restoran ochilgan. Mahalla ahli kichik yerni ijaraga olishi mumkin. Bu yerda nimadir yetishtirish uchun ekspert bo'lishingiz shart emas. Shahar markazida o'z bog'changizni yaratish uchun o'simliklar va tabiatni sevishingiz kifoya. Loyiha xalqaro miqyosda e'tirof etildi. Agripolis asoschisi Pascal Hardiga ko'ra, maqsad barqaror ta'minot uchun bu kabi ferma modelining dunyo bo'ylab tan olinishiga erishish. Biz o'z-o'zimizni ta'minlashni hamisha istaganmiz, lekin supermarketlarga qanchalar qaram ekanligimizni anglamaganmiz. Bu global tizim qulasa, biz tayyor turgan bo'lamiz.